Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Kerakli xabarlar berib boriladigan kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va videoyimizni manfaatli deb bilsangiz, ko'pchilikka yetib borishi uchun birgina like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. 19-20-21 dekabr kunlariga ob-havo prognozi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida havo o'zgarib turadi. 19-dekabrda ba'zi joylarda biroz yog'ingarchilik, yomg'ir, qor bo'ladi. 20-21 dekabrda yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarga tuman tushadi. G'arbiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. 19-dekabrda ayrim hududlarda 15-20 metr sekundgacha kuchayishi mumkin. Harorat 19-dekabrda kechasi 5-10 daraja sovuq, kunduzi 2 daraja sovuq, 3 daraja iliq. 20-dekabrda kechasi 5-10 daraja sovuq, kunduzi 0-5 daraja iliq. 21-dekabrda kechasi 3-8 daraja sovuq, kunduzi 0-5 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo o'zgarib turadi. 19-dekabrda ba'zi joylarda biroz yog'ingarchilik, yomg'ir, qor bo'ladi. 20-21 dekabrda yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarga tuman tushadi. G'arbiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. 19-dekabrda ayrim hududlarda 15-20 metr sekundgacha kuchayishi mumkin. Harorat kechasi 0-5 daraja sovuq, kunduzi 3-8 daraja iliq. Navoiy viloyatining shimolida 19-dekabrda kechasi 5-10 daraja sovuq, kunduzi 2 daraja sovuq, 3 daraja iliq. 20-dekabrda kechasi 5-10 daraja sovuq, kunduzi 0-5 daraja iliq. 21-dekabrda kechasi 3-8 daraja sovuq, kunduzi 0-5 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi. 19-dekabrda ba'zi joylarda biroz yog'ingarchilik, yomg'ir, qor bo'ladi. 20-21 dekabrda yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarga tuman tushadi. G'arbiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. 19-dekabrda ayrim hududlarda 15-20 metr sekundgacha kuchayishi mumkin. Harorat 19-dekabrda kechasi 2 daraja sovuq, 3 daraja iliq. Kunduzi 2-7 daraja iliq. 20-21 dekabrda kechasi 0-5 daraja sovuq, kunduzi 2-7 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarga tuman tushadi. G'arbiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. 19-dekabrda ayrim hududlarda 15-20 metr sekundgacha kuchayishi mumkin. Harorat kechasi 3 daraja sovuq, 2 daraja iliq. Kunduzi 19-dekabrda 8-13 daraja iliq. 20-21 dekabrda 5-10 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida havo o'zgarib turadi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarga tuman tushadi. Shamol sharqdan 5-10 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 0-5 daraja sovuq, kunduzi 3-8 daraja iliq bo'ladi. Respublikamizning tog'li hududlarida havo o'zgarib turadi. 19-20 dekabrda ba'zi joylarda qor yog'adi. 21-dekabrda yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarga tuman tushadi. G'arbiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat 19-dekabrda kechasi 2 daraja sovuq, 3 daraja iliq. Kunduzi 0-5 daraja iliq. 20-dekabrda kechasi va kunduzi 2 daraja sovuq, 3 daraja iliq. 21-dekabrda kechasi 0-5 daraja sovuq, kunduzi 2 daraja sovuq, 3 daraja iliq bo'ladi. Videoyimiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Manba: O'zgidromet.